Assalomu alaykum. Assalomu alaykum xonimlar, janoblar, aziz mehmonlar. Mening yurtim telekanalda ochiq osmon ostidagi open air muzqaymoq patida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Sizlar ham menimcha bundan xursandsiz. Azizlar, bugun muzqaymoq patida sahnasida o'zbek estradasining eng yorqin, eng jo'shqin ijodkorlari aynan sizlar uchun kuylashadi va menimcha sizlarning ham kayfiyatingiz har doimgidanda a'lo, to'g'rimi? Negadir bugun ovozingiz biroz pastroq. Kayfiyatlar yaxshimi? Bugungi ajoyib shouni har doimgidanda jo'shqin, har doimgidanda qiziqarli va a'lo darajada o'tkazishimiz shart. Shunday ekan, barchangizdan energetik balansingizni eng maksimal darajaga ko'tarishingizni so'rab qolaman. Azizlar, muzqaymoq patining balki oxirgi soni bo'lishi mumkin va balki bu hali davom etar. Sizning kayfiyatingiz aynan bugungi faolligingizga bog'liq. Muzqaymoq patinni davom ettiramizmi? Shouda ishtirok etayotganingizdan xursandmisiz? Azizlar, hozirgi chiqish barchaga birdek yoqadi va o'ylaymanki, u sizning unutilmas xotirangizda qoladi. Sahna markazida guldiroz qarsaklar ostida harbiy orkestr. Qarsaklaringiz bo'lsin. Altıncı maktab bolları kızları gibi beni tanıgın, tanımagın, hammaga salom.
O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari akademiyasi harbiy orkestri Guldros va davomiy qarsaklaringiz bo'lsin. Azizlar, muzqaymoq patida zerikib qolmadingizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? O'zbekiston telekanallari orasidagi eng reytingi baland muzqaymoq patida ochiq osmon ostidagi open airda aynan sizlar bilan ko'rishib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Menimcha, sizlar ham bundan xursandsizlar. Bugun ham yurtlarimiz tashrif bo'yicha rekordni ura olamizmi yo'qmi bilmadim, lekin ma'lumot o'rinda eslatib o'tishim mumkin. Avvalgi sonda muzqaymoq patiga 10 mingdan ortiq ham yurtlarimiz tashrif buyurgan edi. Azizlar, aynan mana shunday jo'shqin kayfiyatda bugungi muzqaymoq pati shousini davom ettiramiz va sahna markazida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzatilla Ibragimov va Xo'ja guruhi Guldiroz, qarsaklaringiz bo'lsin. Tomosha qilib boramiz. Juda ham yoqadi ko'rsatuv. Mening yo'limga ko'zing tushdi ko'zimga. Yashirmagin sen oydin yuzingni, turmading-ku so'zingda. Turmading-ku so'zingda. Nechun menga yor bo'lmading, bo'lmading. Nechun bergan badanga vafo qilmading. Nechun menga ko'rsatuvlarga omad tilayman. Shunaqa ko'rsatuvlar ko'p bo'lsin. Har doim hammani shunaqa xursand qilib yuringlar. Ishlarga omad. Badanga vafo qilmading. Nechun menga yor bo'lmading, bo'lmading. Nechun bergan badanga vafo qilmading. Nechun menga yor bo'lmading, bo'lmading. Nechun bergan badanga vafo qilmading. Azizlar, menga ma'lum qilishlaricha bugungi ajoyib muzqaymoq patiga respublikamizning turli nuqtalaridan ham yurtlarimiz tashrif buyurishgan. Shundaymi? Demak, bir boshdan boshlaymiz. Samarqandliklar bormi? Buxoro viloyati bormi? Tojikistondan ham bormi? Qashqadaryo viloyati. Andijon viloyati. Namangan viloyati. Farg'ona. Navoiy viloyati. Surxondaryo viloyati. Vau! Surxondaryoga poyezd 14 soat yuradi. Yaqindagina bordim. Gap bo'lishi mumkin emas. Sizlarga katta rahmat. Qaysi viloyat qolib ketdi?
Wow. Xorazmda biz muzqaymoq paytini o'tkazamiz deb va'da bergandik, lekin negadir ilojisi bo'lmayapti. Xorazmliklar bormi? Gap bo'lishi mumkin emas. Aynan mana shunday jo'shqin kayfiyatda bugungi muzqaymoq paytini davom ettiramiz. Bundan tashqari menga ma'lum qilishdi, bugun muzqaymoq paytida talabalar shaharchasi talabalar ham bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Yodingizda bo'lsa, avvalgi sonda biz maqom challenge aksiyasida ishtirok etgandik va ana shu video ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'plab tomoshabinlar e'tiborini tortdi. Va ana shu ijodkorlar bugun ham siz uchun maxsus chiqish tayyorlashgan. Ana shu ajoyib ijod namunasi sizlarga yoqishiga albatta ishonamiz. Azizlar, davramiz markazida Nihol Davlat mukofoti sovrindorlari Neo Folklor jamoasi va men ularni davra markaziga taklif qilaman. Jonli ijrodagi ajoyib chiqish sizlarga yoqishiga ishonamiz. Guldiroz va davomiy qarsaklaringiz bo'lsin. Sizdagi eng zo'r chiqish bo'ldi deb bemalol ayta olamiz, to'g'rimi? Neo Folklor jamoasiga tashakkurlarimizni izhor etamiz. Bir necha daqiqalardan so'ng siz bilan yana ko'rishamiz. Azizlar, muzqaymoq paysi sizlarga yoqyaptimi? Navbatdagi sahnamiz mehmoni kuylovchi taronani ham siz jo'r bo'lib kuylashingizga ishonaman. Azizlar, guldiroz qarsaklar sadosi ostida. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnoza Ismiyaminova, guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar.
sinfdoshlarimga, yurtdoshlarimga, ota-onamga salom yo'llab qolaman. Hammalisi sog'-salomat yursin, baxtli bo'lsin. Ko'rsatuvlari yanada ham rivojlanib, ajoyib bo'lishini xohlaymiz. Guldiroz qarsaklaringiz negadir eshitilmayapti? Tashakkurlarimizni izhor etamiz azizlar. Muzqaymoq fasini davom ettiramizmi? Zerikib qolmadingizmi? Azizlar, bugungi ajoyib muzqaymoq pati Karavan studiyasi tomonidan suratga olinmoqda va biz studiya ijodkorlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xo'sh. Sizlarga savolim bor. Estradamizda bir xonanda bor, Nihol Davlat mukofoti sovrindori. U oxirgi marta jingalak sochlilar haqida qo'shiq kuyladi. Kim? Hop. Stop. Agarda mana shu men qo'shiqni boshini aytaman, kim davom ettira olsa, ana shunga mana shu sovg'ani beraman. Yor hamon begumon. Stop. Jingalak qo'shig'ini kim biladi? Jingalagim jingalak, manmalagim jingalak, jingalagim jingalak, nozibalagim jingalak. Guldiroz qarsaklaringiz negadir eshitilmayapti? Karavan studiyasidan maxsus sovg'a sizga va mana shu qizga mumkin bo'lsa guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin. Demak, sahna markazida o'zbek estradasining umidli vakili xush ovoz xonanda Shahzod Murodov va u bugun Muzqaymoq patida o'zining yangi premyera taronasini kuylaydi. Faqat sizdan guldiroz qarsaklar talab qilinadi. Shahzod Murodov. Assalomu alaykum. Yuzlarni to'lini ko'rgim kelar har kuni bunchalar etma mani zor zor zor
Sen mana kara közüm, sen mana şirin sözüm. Yar bolay senge özüm, yar, yar, yar. O yüzlerine tolanı, kurgim keler her günü. Bunçeler etme mana zor, zor, zor. Sen mana kara közüm, sen mana şirin sözüm. Yar bolay senge özüm, yar, yar, yar. Keçe kündüz, mani yalgız. Keregim sen, dilegim sen. Nazmi Güle. Alisher Navoiy Üniversitesi. Alisher Navoiy Üniversitesi. Alisher Navoiy. Tarjima, Özbek İngiliz tarjima. Yarım bol, kel kel arzularım kelene. Kel kel yürek sorar bir sene. Kel kel arzularım kelene. Kel kel yürek sorar bir sene. Bana kalsın bir şey. Batiga omad. Idoring baxtdan darak, bir o'zing menga kerak. Ham orzu hamda tilaksan, san, san. Yuragimning bahori, o'zing dilim xumori, ko'zlaring intizori, man, man, man. Idoring baxtdan darak, bir o'zing menga kerak. Ham orzu hamda tilaksan, san, san. Yuragimning bahori, o'zing dilim xumori, ko'zlaring O'zbekiston hamma yurtdoshlarimiz salom aytamiz. Mana bugun muzqaymoq partiya yig'ilishimiz. Biz juda ham xursandmiz. Bunaqa bayramlar, bunaqa o'tirishlar ko'paya bersin O'zbekistonimizda. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yorim bo'l, kel kel orzularim kelini. Kel kel yurak so'rar bir seni. Kel kel orzularim kelini. Kel kel yurak so'rar bir seni. 4-chi maktabga salom. Rahmat, assalomu alaykum. Yangi qo'shig'imiz yoqdimi sizlarga? Rahmat e'tiborli uchun. Jingalak qo'shig'ini nafaqat xonandamiz balki adashmasam sizlar ham yaxshi bilasiz, to'g'rimi? Keling, ana shu qo'shiqning boshidagi ikki qatorni siz kuylaysiz, davomini tomoshabinlar biladi yo'qmi? Hozir bilib olamiz. Bilarmikan? Menimcha bilmasa kerak. Menimcha Shahzod Murodovning qo'shiqlarini siz bilmasangiz kerak, to'g'rimi? Bilasizmi? Qani boshlang-chi? Chiroyli man malagimdan. Oshiqlari ko'p mingdan. Hamma havas qiladi yigitlar. Oh burama sochlaridan. Gap bo'lishi mumkin emas, qoyil qoldim. Va hammaga ma'lumki, Shahzod Murodov estradamizning yorqin vakillaridan biri bir xonani bilan duet kuylagan. Kim edi u, yodingizdami? Kim kim? Demak, sahnada. Stop, stop, stop. Demak, sahnaga hozir bir qizni taklif qilamiz. Munisa Rizayeva bo'ladi. Agar u Munisa Rizayeva deb o'ylab turamiz. Kim o'zingiz taklif qilishingiz mumkin? Kim chiqadi? Kim Munisa Rizayeva bo'la oladi? Kim? Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Fayoza.
Fayoza, Munisa Rizayeva bo'lishga tayyormisiz? Albatta. Bering, mikrofonni bering, birgalikda aytamiz. Qolganlar jo'r bo'lishi mumkin. 3, 2, 1. O'jarsan, o'jarsan. Aslo gapga kirmaysan. El kirlikir qilaverma. Shatotliging qo'ymaysan. O'jarligim bu mani. Sho'xligim bu mani. Afsus, bilmaysiz, bilmaysiz. Qo'shiqlaring turib. Yo'q, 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 afsus. Naqoratni aytamiz. Mana shu yerda mana opamiz Munisa Rizayeva bo'lishlariga men ishonaman. Ko'rinishlari ham o'xshaydi. Shahzod Murodov bilan duet kuylashga tayyorsiz. Mikrofonni ushlab turaman. Shahzod Murodov boshqatdan boshlab beradilar. Yana boshdan. Yana boshdan. O'jarsan, o'jarsan, aslo gapga kirmaysan. Likir-likir qilaverma, shaddodliging qo'ymaysan. Borim axir shu mana, hey, sho'xligim bor mana. Shuncha oshiqlar ichida tanlaganim seni. Qiynama dardimga dardlar qo'shmagin, xo'p demay. Hamma birga. Haddan oshmagin. Qiynama dardimga dardlar qo'shmagin, xo'p demay. Yo'q demay, haddan oshmagin. Bravo. Gap bo'lishi mumkin emas, ketib qolmaysiz, chunki bizda doimiy hamkorimiz muhtasham qurilish savdo belgisidan maxsus sovg'a bu atir. Menimcha sizga u albatta yoqadi. Guldiroz, qarsaklaringiz bo'lsin. Bu Munisa Rizayeva edi. Ana endi Shahzod Murodovga qarsaklaringiz. Rahmat e'tibor uchun. Sog' bo'linglar. Azizlar, muzqaymoq pasini davom ettiramizmi? Zerikib qolmadingizmi? Telekanallarda, ijtimoiy tarmoqlarda muzqaymoq patsining eng oxirgi soni bo'lishi mumkin deyishdi. Bu ob-havo sovuqligi bilan bog'liq. Muzqaymoq patsini to'xtatamizmi? Balki kelasi yil davom ettirarmiz. Agar ob-havo juda sovuq bo'lsa, biz sizlarni taklif qilsak, kelasizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Biz muzqaymoq patini hali davom ettiramiz va mening yurtim telekanali rahbarlari bilan albatta bu masalada yana bir bor gaplashaman. Azizlar, muzqaymoq patini to'xtatmaslik kerak, to'g'rimi? Menga rejissyorlarimiz ma'lum qilishicha, talabalar shaharchasidan 5000 ga yaqin talabalar kelishgan. Shu gap rostmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar, muzqaymoq pati sahnasida estradamizning eng yorqin ijodkorlari qo'shiq kuylashadi. Navbatdagi sahnamiz mehmoni ham juda yorqin estradamizga tashrif buyurdi deyishimiz mumkin. Yorqin tashrif buyurdi. Ismi ham yorqin. Demak, muzqaymoq pati sahnasida Yorqin Xo'ja Umarov, Guldiroz, qarsaklaringiz bo'lsin. Этой ночью сердце в клочья, Осерзала стая волчья и жестоких слов. Плакала сирена скорой, разрывая город сонный. Так хотела она спасти нас, Джана. И... Мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. И... Джана, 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 мы с тобой. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Ай, молодцы, Гульдрас, газели вас. Башляди, кетты, Джана, Джана, Даронеса. Улькен Парвоз Тлейман, шо идет корлеге. Albatta o'ylagan maqsadini cho'qqisiga erishsin. Этой ночью сердце в клочьях,
растерзала стаи волчья, стаи волчья и жестоких слов. Около сирена скорой разрывай мог партизор. Так хотела нас спасти нас Чан. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Между нами континенты, а любовь парит в тумане, Джана. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Кыйнама дардам ге дардлар хошмаген, Коптимай, коптимай, хадда ношмаген. Кыйнама дардам ге дардлар хошмаген, Коптимай, коптимай, хадда ношмаген. Солнце и луна, миг встречи, от разлук не знаем, как спастись. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кор тургенмиз, жуда хурсанмиз. Kayfiyatlaringiz qanday? Qanaqaga o'xshaydi kayfiyatim? Chunki muzqaymoq partiyada menimcha kayfiyat yomon bo'lishi mumkin emas. Sababi mana bu yerda turgan aholi, yurtdoshlar, muxlislarning kayfiyati ularni ko'rganda odam kayfiyati o'z-o'zidan ko'tariladi. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Ochig'ini aytsam, muzqaymoq patsi tomoshabinlarini men sizdan qizg'onyapman. Negaki, sahnada mendan ko'ra ko'proq o'zlarini erkin tutyaptilar. Azizlar, muzqaymoq patsini davom ettiramiz. Bizda maxsus sovg'a bor. Hamkorimiz Uzcard savdo belgisidan va mana shu sovg'ani siz bilan men kimgadir taqdim etishim kerak. O'. Menda oddiyroq bir taklif bor. Jana qo'shig'ini kim biladi? Hozir siz kuylaysiz, kim davom ettirsa, ana shunga mana shu sovg'ani taqdim etamiz. Bo'ladimi? Bo'ldi, men birinchi boshlab beraman. Aha. Jana, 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 my s toboy dva okeana, Jana. Джана, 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 мы с тобой два океана, Джана. Бунахасы кетмайды. Бу қошиқни менимча ҳамма бирдек билади. Башқа таклиф бор. Сиз Zo'r TV телеканалда The Cover Up лойиҳасида хонанда Шаҳзоданинг қўллар тепада қошиғини ҳар доимгиданда бошқачароқ кўйлаган эдингиз. Kim Yorqin Xo'ja Umarov talqinida mana shu qo'shiqni kuylay oladi? Kim? Shahzodaniki emas. Yorqin Xo'janiki. Bilasizmi? 3 2 1. Qannim barcha qizlar, hamma qo'llar tepaga, kimdan nigoh uzuk yo'q, tezroq talqin qo'llarga. Stop, stop, stop. Bu Shahzodaniki ham emas. Yorqinniki. No, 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 to'g'ri aytdilar lekin. Lekin negadir tomoshabinlar ishonishmadi, to'g'rimi?
kim uddalay oladi. İstəsəngiz siz ham pastga tushishingiz mumkin. Eslatib yorishingizni iltimos qilishyapti. Qani barcha qizlar, hamma qo'llari tepaga, kimdan nikoh huzuk yo'q, o'zim taqay qo'lligan. No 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 no. I no no no. No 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 no. Qani barcha qizlar, qo'llar qani tepaga, kimdan nikoh huzuk yo'q, o'zim taqay qo'lligan. No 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 no. I no no no. Qani qani barcha qizlar, hamma qo'llar tepaga, kimdan nikoh huzuk yo'q, o'zim taqay qo'lliga. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin negadir g'olibni aniqlay olmayapmiz. Hozir siz xorazmcha qo'shiq kuyladingiz. Balki ana shuni kimdir bilar. Kim biladi? Qora ko'z boy boy. Bo'ladi. Qora ko'z. Qani, mana shu bola. Qora ko'z boy boy, ola ko'z boy boy, qora ko'z boy boy, ola ko'z boy boy. Menga yoqdi. Menga ham yoqdi. Menimcha tomoshabinlarga ham yoqdi. Ismingiz nima? Avazbek. Avazbek, qayerdansiz? Surxondaryo. Surxondaryodan keldingizmi? Nechinchi sinfsiz? 7. 7-chi sinf. Ustozlaringizga mana shu kameraga qarab salom tabrik yo'llashingiz mumkin. Salom hammaga, ustozlarga ham salom, sinfdoshlarga ham salom. Guldiros va davomiy qarsaklaringiz bo'lsin. Mana shu sovg'a sizga marhamat. Musqaymoq pating zo'r. Ana shunaqa, faqat Yorqin Xo'ja Umarov emas. Azizlar, musqaymoq patingni davom ettiramizmi? Yorqin Xo'ja Umarovga guldiros qarsaklaringiz bo'lsin. Rahmat azizlar. Sog' bo'linglar. Rahmat. Muzqaymoq Pati shousini tasvirga olishda yaqindan yordam bergan Caravan studiyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Homiylarimiz Uzcard savdo belgisi, muhtasham qurilish kompaniyasi va Trust Invest kompaniyasi. Guldiros qarsaklaringiz bo'lsin. Azizlar, bugungi Muzqaymoq Patida zerikib qolmadingizmi? Demak, Muzqaymoq Patini bu mavsumda yakunlamaymiz, to'g'rimi? Muzqaymoq Pati shousi haftaning har shanba kuni 20:20 da Mening yurtim telekanalida biz bilan hech ham zerikmaysiz va biz mana shu ham yurtlarimiz bilan birga kelishib oldik. Muzqaymoq Pati to'xtamaydi. Demak, biz yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, xayr. Madrid Spark, Madrid Spark. Teaser. O'zing tanla. Gentigo. Vazira muzqaymoqlari, baxtning xilma-xil lazzati. Assalomu alaykum xonimlar, janoblar, aziz mehmonlar.
Mening yurtim telekanalda Muzqaymoq Pati va biz Shahrisab shahridamiz. Kutganmidingiz? Eng jo'shqin, eng shovqinli Muzqaymoq Patini boshlashga tayyormisiz? Bugungi Muzqaymoq Pati sizlarda unutilmas, qaytarilmas va takrorlanmas taassurotlarni qoldirishiga ishonaman. Bugungi Muzqaymoq Patini tashkillashtirish yaqindan yordam bergan Shahrisabz shahri hokimiyatiga o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mening yurtimda Muzqaymoq Pati bugun har doimgidan da jo'shqin bo'ladi. To'g'rimi? Barchangizdan energetik balansingizni eng maksimal darajaga ko'tarishingizni so'rab qolaman. Bugungi Muzqaymoq Patini men hammadan ko'ra ko'proq kutdim. Siz ham kutdingizmi? Ob-havo qanday bo'lishidan qat'i nazar, Muzqaymoq Patida qaynoq haroratni his qilasiz. To'g'rimi? Muzqaymoq Pati bosh homiyimiz Teaser savdo belgisi, Vazira Muzqaymoqlari va Candy Gold shirinliklari. Bugun siz uchun tayyorlab qo'ygan sovg'alarimiz bisyor. Ularni qabul qilishga tayyormisiz? Orqadagilar tayyormi? Bir narsani aniqlay olmayapman. Bugun o'ng tarafda odam ko'proqmi yoki chap tarafdami? O'ng tomondagilar? Chap tomon? O'rtadagilar? Ana endi hammamiz birga Muzqaymoq Patini boshlaymizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Bugungi ajoyib shouni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan barcha jamoamizga o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Azizlar. Sizlar bilan so'rashish ko'proq qiziq, yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? Men kelganimdan xursandmisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Xo'sh. Azizlar. Muzqaymoq Patini. Boshlaymizmi? Haqiqiy shouni tomosha qilishga tayyormisiz? Menga hozirgina ma'lum qilishdi, bugungi Muzqaymoq Patiga qashqadaryolik umidli xush ovoz xonanda ham kelganligini aytishdi va men umid qilamanki ularni guldiroz qarsaklar bilan qarshi olasiz. Muzqaymoq Pati sahnasida Shahrisabzda sahnamiz mehmoni Tillomurod Sayfullayev. Guldiroz qarsaklaringiz bo'lsin. Ko'zlarim yumsam ko'zingimda jamoling, ko'nglingni bilmam kimda xayoling. Oydayin husninga yaqinlarimiz sog'inishi ro'za-i Ramazon oylarida sog' salomat. O'zbekiston tinch bo'lsin, Shahrisabz xalqi sog' bo'lsin. Bo'lib bemor tunlarim o'tar bedor, yuragimga buncha berma azor. Qajringdan bo'lib bemor tunlarim o'tar bedor, yuragimga buncha
qancha berma azor Oh ey gülüm ogriydi dilim Yanımda sen bolmasan Holimni bir sormasan Oh ey gülüm ogriydi dilim Yanımda sen bolmasan Holimni bir sormasan Muzqaymoq badinga qor yoqsa ham kelamiz Biz Muzqaymoq badinni juda yaxshi ko'ramiz Muzqaymoq badin juda zo'r Muzqaymoq badinga gap yo'q Zo'r Azizlar, kayfiyatlar yaxshimi? Shahrisabz Muzqaymoq badinga davom ettiramizmi? Mana shu dron menga yaqinroq kelishni iltimos qilgan bo'lardim chunki men hozir savol beraman, siz esa javob berasiz. Kelishdikmi? Xo'sh. Qashqadaryo eng zo'r, eng qiziqarli, eng ajoyib ko'rsatuv qaysi? Qaysi? Oilamizning eng sevimli telekanali bu. Qaysi? Muzqaymoq pati shousining boshlovchisi kim? Negadir eshitmayapti? Kim? Eng sevimli zo'r telekanal bu. Demak, sahnada Xorazm bulbuli, ajoyib ijodkor, xush ovoz xonanda Dilafruz Hayitmetova. Qarsaklaringiz bo'lsin. Hamma viloyatlar borib shunday mashg'ul erishuvsi. Omad! Muzqaymoq zo'r. Yo'lni yo'qiyam qatnashamiz. Madinning ishq muhabbat shunday bo'ldi ekan Kimingdagini aytib
hozir meni hamma diqqat bilan eshitish kerak. Chunki men qaysi tumanlardan ham yurtlarimiz ko'proq kelganini bilmoqchiman. Tayyormisiz? Tayyormisiz? Demak, kitobdan kelganlar bormi? Qarshidan kelganlarcha. Yakkabog'. Shahrisabz. Chiroqchi. Xamashi. G'uzorliklar bormi? Mirishkor. Dehqonobodliklar bormi? Kosonliklarchi. Nishondan bormi? Kasbi. Bugun mana shunday buyuk shaharda muzqaymoq partiyasini o'tkazayotganimizdan benihoyatda xursandmiz va bugungi shouga tashrif buyurgan san'at vakillariga ham o'zimning chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Nima qilamiz? Davom ettiramizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Muzqaymoq partiyasi sahnasida xush ovoz xonanda, siz tanigan, bilgan ajoyib ijodkor Alisher Zokirov. Qashqadaryo. Lola gulga o'xshardi lablarim isiguncha sevaman deb aytardi. Unga men tanyo. Bugun Mustafa Fati Sharsavz deb kelgan uchun juda ham xursandmiz. Bugun yomg'ir kuchli bo'lgani uchun juda qo'rqding bo'lmay qolishidan. Fati zo'r. Yaxshi, baxtli salomatlik saqlasinlar. Isiguncha sevaman deb aytardim. Unga men tanyotguncha bo'lardik u yolg'izim. Qanchalar sevishimni jamolingdan ayirding nega malikam. Malikam, malikam. Ijodkorlarga hammasiga rahmat deymiz. Muvaffaqiyat tilaymiz. Artistlarimizni ko'ramiz. Ular qo'shiqlaridan bahramand bo'lamiz. Malikam, malikam. Seni sevdim aytgin men kim darkam. Malikam, malikam, malikam. Aytgin seni sevdim kim darkam. Azizlar, zerikib qolmadingizmi? Ochig'i xonanda Munisa Rizayevaning Qashqadaryodagi yo'q, diqqat bilan eshiting. Qashqadaryodagi videosini ko'rib, bizni konsertga undan ko'proq odam kelishiga ishongandim va bu haqiqatan ham rost bo'lib chiqdi. To'g'rimi? Muzqaymoq Pati Shahrisabz shahrida va bugungi shouga 15 mingdan ortiq hamyurtlarimiz kelganliklarini bizga aytishdi. Nima qilamiz? Davom ettiramizmi? Jasurbek Mavlanov. Qanchalar baxtlidik yorim esingdami qanchalar Men sensiz, sen mensiz yashamas edik qancha Ochig'i kutgandim lekin juda hayajonlandim chunki kun davomida yomg'ir do'l yog'di va nihoyat biz boshladik hozir ham biroz tomchilayapti eng muhimi Qashqadaryo xalqi bizni o'zini iliq bir kayfiyati bilan kutib oldi. Bundan juda ham xursandman. Konsertni tashkillashtirishda yordam bergan Shahrisabz shahri hokimiyatiga, Umid Normurodovga, barcha tashkilotchilarga o'zimning shukr minnatdorchiligimni bildiraman. Umid qilamanki, bugungi shou Shahrisabz tuman qashqadaryoliklarda unutilmas taassurot qoldiradi. Tushlaringga kiraveraman, kiraveraman, kiraveraman. Xayolingda yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman.
unutganday bo'laverasan, bo'laverasan, bo'laverasan. Lekin afsuski sevaverasan, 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 sevaverasan. Top top top, yuragim top top, ko'nglim top top. Oylaviy keldik biz hammamiz. Juda ham yoqyapti. Hamma kayfiyat a'lo. Kutish soat kutdik yomg'irda. Qor yoqsa ham kelaydi. Mana men o'zim ham Hazrat Sulton bo'ldi. Kitobdan kelaman. Tog'da taydan kelaman. Muzqaymoq patini ko'raman deb. Muzqaymoq pati 4. Tushlaringga kiraveraman, kiraveraman, kiraveraman. Xayolingda yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman. Birgalikda unutganday bo'laverasan, bo'laverasan, bo'laverasan. Lekin afsuski sevaverasan, sevaverasan, sevaverasan. Ana birgalikda tushlaringga kiraveraman, kiraveraman, kiraveraman. Xayolingda yuraveraman, yuraveraman, yuraveraman. Unutganday bo'laverasan, bo'laverasan, bo'laverasan. Lekin afsuski sevaverasan, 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 sevaverasan. Men sahnaga ajoyib ijodkor xush ovoz xonanda. Xonanda Husanni taklif qilmoqchiman. Qarsaklaringiz bo'lsin. Alamlar yor akamga yor bo'ldi voy alam alamjon suyganim uyimga kelin bo'ldi voy alam alamjon taqdir bizni Muzqaymoq patisiga keldim nevaralarim bilan kelinim Muzqaymoq patisiga aytib yig'lay Canım sırılmay ikte gap kop bittasıdır kam vücudumda tırmadı alam ayran onca o göz yaşım ya yürümem de çomalım cana gel dur omad tilaymiz oilam bilan keldim boshqa bilan keldim yo'g'ri deb odam ko'p Muzqaymoq patini ham juda ham ko'p ko'ramiz. Mayfay telekanalini biz har doim muxlis bo'lamiz. Muzqaymoq pati! Sog'insiz! Ovozingizlar! Ha, kigan bularda misqalini patinni hamisha ko'rib tomosha qilamiz. Yaxshi ko'ramiz. Azizlar, Muzqaymoq pati sizlarga yoqyaptimi? Orqadagilar bizni eshityapsizmi? Ana endi men sahnaga mana shunday shovqinli ovoz bilan taklif qilish mumkin bo'lgan ajoyib ijodkor Vohidjon Isoqovni taklif qilmoqchiman. Duk-duk urar yuragim seni ko'rsam, duk-duk urar yuragim seni ko'rsam, kun-kun o'ylayman qaylarda bo'lsam. Sensiz hiç yaşalmazman Dük dük urar dük dük urar Kitsang sog'inchlaring qalbim
yoqadi har kecha har onim yonimda bo'lgin ketsang hijronlaring jonga botadi uzun kechalarda siz biz donalarimiz bilan qaymoqparga keldik qo'ng'ir yoqqani bilan biz keldik qaymoqparti zo'r hammalar ko'rsin qaymoqparti doimo zo'r urar duk duk urar yurak qani shahrisabiz xush kelibsizlar shahrisabiz shahrimizga rahmat mana shunaqa bayramga kelib turingizlar bizlar ham qaymoq parti zo'r qaymoqqa gap yo'q qaymoq parti zo'r qaymoq partini yaxshi ko'raman shirin so'zimsan Ishongin so'zimga chindan sevaman Sen meni sevinchim qora ko'zimsan Seni nigohlaring yurak yoqadi Shirin so'zlaring aqlimni oladi O'ylamay deyman o'ylamay bo'lmas Hatto hayollarim mendan tonadi Duk duk urar duk duk urar yurak Shahrisabzda muzqaymoq parti davom etadi. Sahna markazida Asliddin Akbarov. Ana bu jismini. Men netay topmadim sizga borar yo'l. Dünyada gelişim güzel acayip oldu bana bütün olamanını kırıp durursunuz bunca olamanı geledim hiç kim kutma geldi benimce biz bana oldu dedik ki tamamen oturmadık hem bana şöyle de oturmuşta kursan kılgın kaldı mesle kılıp oynamak demez Çara kaldım para para arzular siz para kızga varar yol Kurtalarına iş tutun şu için Müslüman Parti'ye geldik Müslüman Parti'yi zor kursatın Muzqaymoq parti davom etadi. Sahna markazidan Nihol Davlat mukofoti sovrindori Oybek Mirzo. Qarsaklaringiz bo'lsin. Qani shaxsan bizlar bo'shashmaymi? Biz hozir Muzqaymoq parti ko'rsatuviga keldik. Juda ham xursandmiz, kayfiyatimiz juda ham zo'r. Oilamiz bilan kelib maza qilib mana qoldik, rahmat. Yurakdagi sevgini to'ldiradi Aynan yaş tasarruatla bulundu. Onlunga ton çıkıp o günümüzde bir sot var. Bunu bana kirlap kurup durmuştu. Alige hanım yarmıya geldi. Yarmıya bordu. Ahire geçti bordu ve ağa su içmedi. Amra kepte çöl salon aitmokçu için. Ulaş burcu şartam ya. Her oyda kilişlerini surap kolamız soru mi? Üstelik o parti zor. Kim var ki kim şahıda, kim ıstıra bağıda, Raşkinli tam gahıda, kim Muzqaymoq parti davom etadi. Sahnada Maqsudbek Jabborov. Qarsaklaringiz bo'lsin. O'zbekistonning barcha aholiga yaxshi kayfiyat tilayman. Shundaymisan? Xayr, har kim gapirib, ana shundaymisan. Muzqaymoq partiga mana oilaviy bizga tashrif buyurding. Juda ham zo'r, qiziqarli o'tdi. Ko'rsang yuzlaring qizarardi, qizirdi. İsmin açsam içimde yürek günüm ısırdı Baştan kaydı ortingden asla asla varardım Karazam yüzün bürüt paramazam karardım Uşan kalan Kok kütüyor aslan Peki mazak olmamız rahmet hamma gel Yaş kütü var bize gel cüda ham yok de Yavur hiç kendi kalak bilmedi bize gel Cüda mazak olmamız biz kıyma partiyiz cüda zor Hamadan kıskanardım Sabah, şunday süyün süygende Yüreğim taşar
oilamizdan tashrif buyurdik. Qizlarimiz, nevaralarimiz. O'zbekistonimiz gullab yashasin. Sizga katta rahmat. Katta rahmat sizga. Katta rahmat. Tashrif zo'r bo'lyapti. Rahmat hammaga. Azizlar, muzqaymoq pati sizlarga yoqdimi? Bugungi show sizga manzur keldimi? Kayfiyatlar yaxshimi o'zi? Qashqadaryo ahli bugun bir manzilga yig'ildi. Oqsaroy yaqindagi amfiteatr 20 mingga yaqin hamyurtlarimiz bilan to'ldi. Mening yurtimda muzqaymoq pati va biz Shahrisabz shahridamiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Muzqaymoq pati sizlarga unutilmas, qaytarilmas va takrorlanmas sonlarni hadya etadi va biz bugun buning uddasidan chiqdik. To'g'rimi? Barcha aziz mehmonlarimizga, hammaga kattadan katta rahmatlarimizni aytamiz va bugungi show mening ham, menimcha sizda ham unutilmas taassurotlarga boy bo'ldi. Barcha tashkilotchilarga o'zimizning chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammaga rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Biz sizni juda yaxshi ko'ramiz. Shahrisabz, hammaga rahmat. Madrid Spark, Madrid Spark. Teaser. O'zing tanla. Vazira muzqaymoqlari baxtning xilma-xil lazzati.